assalomu alaykum hurmatli aka ukalar opa singillar hurmatli musulmonlar Sizlarga mana kelgan ro'za va hozir yaxshi oydamiz ro'za oydamiz. hammalar sog' salomat bo'linglar ramazon ro'za oyi bilan chin qalbdan tabriklaymiz keyingi yil ro'za oylarida ham hammamiz sog' salomat o'ynab kulib ota onamizni bag'riga oilamizni bag'riga borib musofirlar borib nima qilib yuraydi bir do'stimiz temurbekni bir o'zlari chin qalbdan chin yurakdan qilgan ijodlari bor ekan o'shandan bir ozrog'ini sizlarga taqdim qilib bermoqchimiz agar yoqsa komentariyaga yozasizlar yana davomini chiqaraveramiz mana do'stimiz temurbek assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar yaxshimisizlar yaxshi ishlab yuribsizlarmi qiynalmayapsizlarmi hamma tinchmi kasalliklardan ehtiyot bo'lib yuringlar hozir hamma joyda virus hammamiz olloh deb xudo deb yursak nasib bo'lsa musulmon insonni olloh asraydi keyin man bir she'r yozganman mayli bir ikkitasini o'qib eshittiraman agar yoqsa aytasizlar pastda qoldirasizlar kommentariyada yana she'rlar chiqaraveramiz bizarga layk unaqa narsa kerak emas faqat boshqalar ko'rsa bo'ldi bo'lmasa bir ikkitasini o'qib eshittiraman yoqsa kommentariyada qoldirasizlar shu nima deydi erinmay obuna e, bo'lib e, like qo'yib laykni bosib qo'ysalaring yangisi izdan chiqibb boraveradi layk like bossalaring bizga hech narsa emas просто boshqa aka ukalarimiz opa singillarimiz ham ko'rish uchun ho boa shu yerda aytib beramiz musofir bolaman degan ishlab yuribman sovuqda jon qolmay gohida oyoqda uyim ham qoldiku uzoqda men o'sha musofir bolaman har soniya eslayman otamni yo'llarim zor kutgan onamni sog'inchim titratar tanamni men o'sha musofir bolaman bo'lmadim hech nomardga zo'r o'zimni o'zgaga qildirmadim xor chunki o'zbekman g'ururim bor men o'sha musofir bolaman to'g'ri ozgina sog'inch meni qiynadi o'zga yurt tuprog'i ko'z yoshga to'ymadi lekin yengilmadim yurak qo'ymadi men o'sha musofir bolaman dardimni hech kimga qilmadim bayon chunki bor dardim Allohga ayon baribir ololmaydi dardimni zamon men o'sha musofir bolaman men bo'lib musofir dunyoni ko'rdim kim qanday ekanini shu yerda bildim hayotda yetarli saboqni oldim men o'sha musofir bo'laman ne kunlar o'tmadi mening boshimdan tosh chiqdi gohida yegan oshimdan kimdir ayb topdi qilgan ishimdan men o'sha musofir bo'laman yulduzlar gohida bo'lib sirdoshim oy esa artardi ko'zdagi yoshim ne kunlar ko'rmadi yolg'iz bu boshim men o'sha musofir bo'laman mayli oz qoldi ishlayman shu yili shu yerda qishlayman bo'ldi keyin boshqa kelmayman men o'sha musofir bo'laman onajon shu she'rni yozdim men bugun ozgina yechildi yurakdan tugun yig'lamang o'g'lingiz qaytadi bir kun men o'sha musofir bo'laman men ham sog'indim ne qilay qaytaman ozgina ishlay sabrimni mahkamroq ushlay men o'sha musofir bo'laman nimalar bo'lmaydi yigitchilikda yuribman sovuqda tirikchilikda inson o'lmas ekan qiyinchilikda men o'sha musofir bo'laman oz qoldi men uyga qaytaman borganda hammasini aytaman hozircha dardimni ichga yutaman men o'sha musofir bo'laman yana bitta she'r o'qib beramiz aynan mana bu she'rni to'g'risi mana shu virus boshlangandan keyin ollohni eslamagan odamlar olloh olloh deb qoldi mana shuning uchun mayli kimgadir bu qattiq botishi mumkin lekin yani, hmm? Ande, man yozdim endi qo'ldan kelgancha akalar deysizmi eslamaydigan akalar eslab qoldingizmi ha endi hech kim eslamagandi to'g'risi man o'sha yerda birovdan eshitib birov manga aytdi bir ukaxon aytdi aka dedi bir narsani bildingizmi dedi mana shu koronavirus boshlangandan keyin dedi hamma olloh olloh deb qoldi inson faqat demak qiynalganda allohni ekanda deb de, de, manga aytgandi man shu she'rni yozdim keyin agar yoqsa agar mayli boyagi gap hozir mansh lekin shu narsani bilish kerak do'stlar yaxshilik ham yomonlik ham hammasi allohdan bu ham bir ollohni nimasi allohdan a kasallik ham hamma narsa ollohdan yomonlik ham hammasi ollohdan bo'lmasa o'qib beraman yoqsa agar qaysidir in joyga adashib noto'g'ri yozgan bo'lsam meni kechiringlar man faqat ko'chada yurib ko'rib shu yerda yozdim to'g'risi endi odamzod kimlar adashmaydi endi adashmovchilik bular hali do'stimiz yangi ijodkor shunday hali to'g'risi kelganim to'rayib oy besh bo'lsa endi boshladimda o'zbekistonda ya ham yani bo'lganku yine... endi o'zbekistonda bo'lgan endi o'zbekistonda sevgi gullar gullarular haqida bo'lganbo'lsa bu yoqda faqat ota ona haqida musofirlik haqida shunaqa shemalhis qilingan hammamizi dardimiz birku hmm. bo'lmasa o'qib eshittiraman kelaversa izmigiz omad unutamiz hatto ollohni qiynalganda eslaymiz faqat yodga olib buyuk ollohni bilib turib qilamiz gunoh go'yo tangri buni ko'rmaydi har bir ishni ko'rguvchi olloh hech bir gunoh jazosiz qolmaydi tovbe bo'lib yashaymiz bizlar pul atalmish oddiy qog'ozga pul taftiga ko'r bo'lgan ko'zlar niqob taqib olganmiz yuzga o'ylamasdan bosamiz izni shayton aytsa qilib gunohni kattaroq bir ochaylik ko'zni bandasimiz bizlar ollohni do'stimizni sotamiz pulga oqibatni o'ylamaymiz hech bir kun kelib zor bo'lsak do'stga ah oq uramiz bo'lganda kech oxiratni o'ylamaymiz hech o'ylamasdan gunoh qilamiz esga olib bo'lganda kech olloh nomini tilga olamiz ayting baxtli kunlarimizda olloh nomini yodga oldikmi tangri berib boy bo'lganimizda nochorga bir yordam berdikmi payg'ambarni yodga oling bir olloh uchun o'g'lin atadi hanjar ushlab titraganda zir zir olloh dedi bo'ldi etadi hanjaringni tushir ibrohim ozor berma zinhor o'g'lingga zimdan qara ortingga bir bor menga manzur hasb turibdi ba'zilar bor qo'rqmay ollohdan qo'l uradi turli gunohga qo'rqmay hech savol javobdan ko'z tikadi yetim noniga yana kimdir sotib vatanni almashadi boshqa millatga xor bo'lganda yashirolmay ko'zdagi namni oh uradi qolib uyatga nahot bizlar ibrat olmaymiz ortda qolgan buyuk avloddan hatto bitta savob qilmaymiz o'tamizmi shunday hayotdan unutmaylik ey og'a inim biz Allohning bandalarimiz Allohdandir har o'tgan kunim biz ulzotning qaramog'idamiz mana she'rni yozdim mali she'r ko'p hozir shu ikkalasini chiqarib turamiz agar yoqsa kommentariyada qoldiringlar do'stimiz lekin bilmadim kimga qanday mana men